Assalomu alaykum hammaga. Hop, bugun akkumulyator almashtirishni ko'rib chiqamiz. Va almashtirish uchun mana yangi meniki bu 0% bo'lib qoldi deylik. 0% bo'lgan holatda men agar bir martalik tarifda bo'ladigan bo'lsam, mana bu yerda tarifimni ko'rsatib turibdi. Ya'ni 0 qolgan, ya'ni almashtirish 0 deyapti. Bir martalik tarifdasan, 0 almashtirish qoldi. Pastda ham bu yerda ham mana ko'rsatib turibdi. Endi bu yerda agar bir martalik tarif olmoqchi bo'lsam, mana shu joyda o'zidan tarifni yangilash qilib turib, mana tarifga o'taman. Mana bir martalik tarifda bu yerda ko'rishingiz mumkin. 30 ming so'm mana bir martalik tarifda men olaman deymanda va tarifni yangilashim kerak bo'ladi birinchi navbatda. Hamyonda pul bo'lishi mumkin, lekin tarifni yangilab olmasa ishlamaydi. Shuning uchun mana tarifda obuna bo'l, mana tarif faollashdi, ya'ni tarifni yangilab oldik. Endi bu qismiga o'tganimizda ilovani bitta shuni yangilab olamiz. Paydo bo'ldi, tarif almashdi. Ya'ni bitta almashtirish menda bor. Mana ko'rishlaring mumkin, 0 emas. Endi buni stansiyadan almashtirib ko'rsatamiz jarayonni. Xo'p, akalar mana stansiyada almashtirishni ko'rib chiqamiz. Hozir bu yerda aytganimdek, o'sha tarif sotib olish kerak bo'ladi. Tarif almashtirmasangiz, hamyonda pul bo'lgan bilan ishlamaydi baribir. Shuning uchun tarifni yangilash kerak bo'ladi. Mana men hozir tarifimni mana yangiladim. Mana tarif aktivlashdi. Xo'p, endi bu yerda pastdagi QR kodni ham bossa bo'ladi yoki almashtirish qilib turib QR kod skaner qilinadi. QR kod skaner qilinganda mana bu quyosh bo'ladi hozirgi holatda yoki QR kod ishlamay qolsa shu qo'lda almashtirish qilinadi. Qo'lda almashtirish qilinganda ham o'sha stansiyaning ekranida tagida o'sha raqamlar ko'rsatilgan, faqat katta O harfi yoziladi birinchisiga, qolgani o'sha 411 raqam bilan yoziladi. Katta O harfini yozamiz, keyin 411. Mana bizda ya'ni almashtirish degan tugma chiqadi. Almashtirish tugmasi bu yerda bosiladi. Keyin akalar o'sha almashtirishda boshqa raqam yozib o'rmaylar, chunki bu o'zlariga muammo bo'ladi, boshqa stansiyani ochib yuborishi mumkin. Mana almashtirish tugmasini bosdik. Mana stansiyaning eshigini, ya'ni bo'sh katakni ochib beradi o'zi stansiya. Hozir biz o'zimizning akkumulyatorimizni solishimiz kerak bo'ladi. Bo'sh stansiyaga tugaganda mana shu joyiga suqiladi. Keyin akalar yana o'sha bir narsaga e'tibor beramiz. Pastga qaratib imkon qadar o'sha qo'yib qo'yish kerak bo'ladi. Boshqalar ham olib qo'yishiga qulay bo'ladi. Mashq holatda joylashsa ancha yaxshi. Hop, stansiyani o'sha ochgan katakni eshigini yopamiz. Mana o'zi avtomatik to'la zaryadli akkumulyatorda ochib beradi. Eng kamida o'sha 90% zaryadi bo'ladi. O'sha 90% zaryadi bo'ladi kamida, bo'lmasa o'sha 100% to'la akkumulyatorda ochib beradi. Keyin eshigini o'sha olganimizdan keyin yopib qo'yamiz akalar. Ochiq qolib ketmasin, shunga e'tiborli bo'lish kerak. Almashtirishda qandaydir muammo bo'lsa, stansiya muammosi desa yoki sizga yangi katak ochib bermaydigan bo'lsa, siz o'sha Telegram kanal yoki o'sha nomerlarga telefon qilib turib, support bo'limiga bog'lanasiz. Ular sizga o'sha stansiyada yoki sizning akkauntingizda muammo bo'lishi mumkin. O'sha akkauntingizni to'g'rilab, sizga akkumulyatorni almashtirib beradi. Akkumulyator nomerini o'sha ilova bilan akkumulyatorni o'zidan solishtirib tekshirib olsangiz ham bo'ladi. Bu o'zi uchun muhim. Agar yana savollar tug'iladigan bo'lsa, bemalol o'sha Telegramdan yoki telefon raqamlarimizga telefon qilishingiz mumkin.